Yani quyidagi sonlarni taqqoslaymiz. Mana keyingilarda ham xuddi shunday. İkita sonni taqqoslash kerak. Va buning uchun biz y teng katangens x funksiyaning nol pi oralig'ida kamayuvchi ekanidan foydalanamiz. Va qanday foydalanamiz? Kamayuvchi degani nima degani? Shu oralig'dan olingan ixtiyoriy x1, x2 sonlari uchun x1 kichik x2 bo'lsa bu sonlarning katangenslari uchun katangens x1 katta katangens x2 bo'ladi. Mana bunday tengsizlik bajariladi. Ya'ni mana bu tengsizlikdan bu tengsizlik kelib chiqadi, bu tengsizlikdan esa mana bu tengsizlik kelib chiqadi. Shundan foydalanamiz. Mana bizda hammasida ikkita ark katangenslarni taqqoslashimiz kerak. Taqqoslashimiz kerak. Ya'ni arkatangens aytaylik arkatangens A va arkatangens B'larni taqqoslashimiz kerak. Mana birinchisini x1 deb olamiz. İkincisini x2 deb olamiz. Bu sonlarni taqqoslash uchun bizga ma'lum arkatangens qiymati ixtiyoriy B da bu 0 pi oralig'iga tegishli. Aynan mana shu oralig'iga tegishli. Katangens bu oralig'da kamayuvchi. Mana shu oralig'da oralig'iga tegishli. Shu sababli biz mana bu qoidadan foydalanishimiz mumkin. X1, X2'larini taqqoslash uchun ularning katangenslarini taqqoslaymiz. Katangens X1, katangens X2. Ularni taqqoslaymiz. Agar bular orasida mana bunday tengsizlik bo'lsa, u holda X1, X2 orasida bu tengsizlik o'rinli bo'ladi. Agar katangenslar orasida mana bunday tengsizlik o'rinli bo'lsa, x1, x2 orasida mana bunday tengsizlik o'rinli bo'ladi. Ya'ni funksiya kamayuvchi bo'lganda mana bu tengsizliklar turli tomonlarga qaralgan bo'ladi, qarama-qarshi tomonga qaragan bo'ladi. Biz shundan foydalanamiz. Mana birinchi misol. Buni taqqoslash uchun kelinglar birinchisini x1 bilan belgilaymiz, ikkinchisini x2 bilan belgilaymiz. Bu holda birinchi misol. Bu holda birinchisidan ark katangens izosda 3 x1 bu holda katangens x1 teng izosda 3 ga teng bo'ladi. Va ikkinchisida katangens x2 1 ga teng bo'ladi. Mana teoriyalarni hosil qilamiz. Yani bu sonlarni taqqoslash uchun biz izosda 3 va 1 ni taqqoslaymiz. Bu yerda ko'rinib turibdi, izosda 3 1 dan katta. Demak, x1 va x2lar orasida mana bunday tengsizlik o'rinli ekan. Shu tengsizlikning teskarisini yozamiz. X1 kichik x2 dan. Ya'ni mana bunday tengsizlik o'rinli ekan. Va biz buni boshqacha yo'l bilan ham topishimiz mumkin. Mana masalan, birinchisi arkatangens izosda 3 biz jadvaldan bilamiz, uning qiymati pi taqsim 6 ga teng. Arkatangens 1 pi taqsim 4 ga teng. Bular orasida mana bunday tengsizlikni bilamiz. Demak, ayrim hollarda jadvaldan foydalanib ham topishimiz mumkin, lekin mana bu yo'l umumiy yo'l. Ikkinchi misolga o'tamiz. Mana ikkinchi misolda arkatangens 2, arkatangens 5 jadvalda yo'q. Bu misol uchun biz mana bu yo'ldan foydalanamiz. İkinci misol. Yana bir yerde birincisini x1 bilan belgilaylik. İkinci sonni x2 bilan belgilaylik. Bularni taqqoslash uchun biz ularni katangenslarini taqqoslaymiz. Katangens x1 teng 2 ga teng. Katangens x2 5 ga teng. Ana endi 5 va 2. Yana ko'rinib turibdi, 2 5 dan kichik. O halda x1 va x2lar uchun teskari tengsizlik o'rinli bo'ladi. Demak, mana bu yerda mana bu tengsizlik o'rinli ekan. Shunday qilib javob bular orasida mana bu tengsizlik o'rinli. 3-chi misolga o'tamiz. Yana bularni birini x1 bilan, ikkinchisini x2 bilan belgilaylik. O halda 3-chi misol katangens x1 teng
Minus 2'ye katangens 3 teng 3'ye. Yani bunların takaslayınız. Manfi son, müsbet sondan küçük, 3'ten küçük. Demek x bar ve x 2 arasında fiziki ara tengsizlik oranlayın. Bir de x 2. X 2'ler arasında manamında tengsizlik oranlayın. Şimdi kalıp cevap bunlar arasında manamında tengsizlik oranlayın.